Yaxshimisiz? 34 психбольница damiz. Kasalxonamizdan bu odam qochgan. Hozir telefonlarni so'rab, odamlarni telefonini olib qo'yayotgan ekan. Ikkita joydan вызов tushib topolmayapmiz. O'zi umri mobaynida ikkita odam o'ldirgan. Если ko'rib qolsangiz, telefon qilishingizni iltimos qilaman. Nomerimni yozib olsangiz yoki O'ldirgan? Ha, ikkita odamni o'ldirgan 99. Xo'p. 3 0. Ismingiz nima? Farruh. Rahmat aka, kattakon. Ehtiyot bo'ling. Брат, telefoningizni bitta звонок qilib olsam bo'ladimi? Брат, bitta звонок qilib olay. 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 Bitta звонок qilib olay. Брат! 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 Bitta звонок qilib olay. Брат! Брат! Брат!